Shuncha shirin, so'zlaring shuncha shirin. Erkatoyim, yuzi oyim, qizalog'im. Kulsang unda shirin, kulgingda bol yashirin. Qani jonim, mani jonim, qizalog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im. Yuragimda mador, yaxshiyam san bor, qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im. Dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor, qizalog'im. Birga yursang agar, baxtliman kulsang agar. So'zi bolim, gul jamolim, qizalog'im. Go'zalim ona qizim, qosh ko'zi xuddi o'zim, ta'rifga yo'qdir so'zim, mani muslima qizim. Oy desam oydan go'zal, so'zlari qandu asal, dada desam man kasal bo'laman ona qizim. Qizalog'im oyna, sho'x shodon oyna, bir kulib o'yna, bugun sen tug'ilgan kun. Ona qizim oyna, sho'x shodon oyna, bir kulib o'yna, bugun sen tug'ilgan kun. Malla soch qo'g'irchoq, dilimga ovunchoq, ko'zlarim quvnab ketar, ochib kelsang quchoq. Oy desam oydan go'zal, so'zlari qandu asal, dada desam man kasal bo'laman ona qizim. Qizalog'im oyna, sho'x shodon oyna, bir kulib o'yna, bugun sen tug'ilgan kun. Ona qizim oyna, sho'x shodon oyna, bir Sensan shirin, shirin xush xabar, azizsan jonim, bu jonim qadar. Endi mayin, mayin qo'llarim yana, yana beshik tebratar. Oq yo'rgakda oy keldi, shirin kulcha non keldi, keng uyimni to'ldirib mitti bir mehmon keldi. Sen yomg'irning tomchisi, kelar jannatning isi, baxtimga omon bo'lgin umrimning davomchisi. Sensan ko'ngil shodasi, yuragimning nolasi, xush kelding, xush kelding bolaginam bola. Olamin, Allohim, o'zing ko'rib turibsan, bilib turibsan, eshitib turibsan. Bandalaring jam bo'lib umid bilan qo'l ko'tarib turibmiz. Ko'targan qo'llarimizni Allohim quruq qaytarmagin. O'zingni bergan kunlaring, bergan ne'matlaringga hamd sanolar bo'lsin, behisob shukr. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga salovatlar bo'lsin Allohim. Shu bandalaringni hammamiz Allohim avvalambor umrjonimizga, kasbkorimizga, rizqimizga Alloh baraka bergin. Boramizga mehr oqibatlar olib qo'ymagin. Odamlarga tilimiz bilan, qo'limiz bilan zulmkor bo'lishdan Allohim o'zimizni asragin. Dunya hasanata fil oxirati hasanata qina azoban. Har yangi kun yaraladi yangi orzu, yangi o'ylar, yangi kuylar, yangi mavzu. Bugun esa chin yurakdan tilagim shu: tug'ilsinlar har bir uyda chaqaloqlar, ko'zlarimiz quvonchiga quvonch qo'shib, har ertangi kunimizga ishonch qo'shib, yashash uchun daryo kabi to'lib toshib, chaqaloqlar tug'ilsinlar, chaqaloqlar, ominalar tug'ilsin, muslimalar tug'ilsin, Fotimai Zahro ila Hadichalar tug'ilsin. Hurmatli, olima, oqila, o'qimishli qiz bo'lsinlar. O'zlari bilan shu uyga qut, baraka, tinchlik, xotirjamliklarni olib kelsin. Ketidan yana farzandli kelsin. Ikkala qizim ham katta qiz bo'lsin. Mani qudalarim qo'sha qarasin bir-biri bilan. Qizlarimga yaxshi joylardan ato qilsin. Hammamiz bag'ri butunlikda, sog'likda, salomatlikda ko'rishib, shularni rohatini erkalanib, rohatlanib ko'rib yurish hammamizga nasib qilsin. Aytganingiz kelsin. Hammangiz xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Ko'payishib habibimiz ummatlari, chaqaloqlar tug'ilsinlar, chaqaloqlar, ushalishib har dilni pok niyatlari, yog'ilsinlar Allohimning ne'matlari, ko'payishib habibimiz ummatlari, chaqaloqlar tug'ilsinlar, chaqaloqlar. Shirin to'y qizim, o'zimni oy qizim, xush kelibsan bag'rimizga sen erka toy qizim. Shirin to'y qizim, o'zimni oy qizim, xush kelibsan bag'rimizga sen erka toy qizim. Shirin to'y qizim, o'zimni oy qizim, xush kelibsan bag'rimizga sen erka toy qizim. Katta коробкада габарит. Hamma yig'ildi aytgan. Rangi chiroyli ko'ylakchasini o'pib olayin, dudoqchasini qizil qilib bo'yab olgan qizil yanoqchasini, nozlariga o'lib qolaman, yaxshi ko'rib quchib olaman, qo'g'irchog'im jonim mani, oppog'oyim o'zim mani, asalim asalim, go'zalim go'zalim, erkalanib oq shirin to'ladi ona qizim, asalim asalim. Mana Yasmina qizimizni mana singlisi Safiya. Ikkita qiz bo'ldi, shirin qizlaring. Tan jonlaring sog', umrlaring uzoq bo'lsin avvalambor o'zlaringni ham. Safiyani ham umrlari uzoq bo'lsin, Yasmina ikkalasini umrlari uzoq bo'lsin. Allohim ilmini, bilimini ziyoda qilsin. Alloh o'ziga qo'yamiz tarbiyasini. Alloh o'zi tarbiyalasa, chiroyli tarbiyalab beradi, shirin. Tarbiyasini Allohga qo'ydik. Umrini ziyoda qilsin, tan jonlari sog' bo'lsin, yaxshi joylari egalari bo'lsin, o'qishda doim yaxshi o'qimishli qizlar bo'lishsin, solih soliha qizlar bo'lsin. O'zlaringni ham tan jonlaring sog', umrlaring uzoq bo'lsin. Ikkita qudalari ham tan joni sog', umrlaring uzoq bo'lsin. Allohim orangizga mehr oqibatlar olib qo'ymasin. Ikkovlaringiz opa singil desin, bilmaganlar, bilganlar mayli quda desin, bilmaganlar opa singil desin. Amin. Sizlar qudalar ahil bo'lsa, yoshlar ahil bo'ladi. Yoshlar ahil bo'lsa, qudalar ahil bo'ladi. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Rahmat, shuncha bizlarni chaqirib, hurmat qilib chaqiribsizlar, rahmat sizlarga. Ketidan endi Hasan Husanlar kelsin. Amin. Hasan Husanlar kelsin. Bezodga ham tan joni sog', umri uzoq bo'lsin. Yurgan yo'llari bexatar, beshikast bo'lsin, ziyon zahmat ko'rmasin. Amin. Furqat ukam bilan Mohira ham, mana qudalar Xurshid Diyor ham, hammalaringiz tan jonlaringiz sog', umrlaringiz uzoq bo'lsin. Endi birgalikda hammalaringiz qadamlaringiz hajga yetsin. Shirina qizimiz bilan Bekzod ukamizni farzandlari Safiya qizimiz dunyoga keldi. Safiya qizimiz katta qiz bo'lsin. Umri bilan, rizqi bilan bergan bo'lsin. Ketidan yana Hasan Husan o'g'illar bersin. Bekzodni ham topgan tutganiga Alloh baraka bersin. Mana qudalarni topgan tutganiga Alloh baraka berib, shularga har doim bosh qosh bo'lib yuringlar. Sizlar borsizlar, bular bor. Qudalarni o'rtasida birliginglar ketmasin. Shu xonadon har doim dasturxon to'kin sochin bo'lsin, birligimiz ketmasin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Safiya qizimiz katta qiz bo'lib, kamolga yetsin, soliha qizlardan bo'lsin. Yasmina qizim ham. Yasmina qizi orqasidan Safiya qizimiz katta bo'lsin. Avvalambor shu xonadonga shunaqa chiroyli dasturxon qilib chaqirganligiga qudalarga katta rahmat. Shu o'tirishimizni sababchisi shu Shirin jiyanimizni ikkinchi farzandi Safiya qizi tug'ilishi munosabati bilan ekan. Allohim har doim ham shunaqa to'kin dasturxonda, yaxshi kayfiyatda, yaxshi kunlarda shunaqa o'tirishlar nasib qilib, qizimiz umri bilan, rizqi bilan bergan bo'lsin. Otali, onali qilib bergan bo'lsin. Shu qizimizni orqasidan shu xonadonga yana fayz, baraka kirib kelsin. Soliha qizlardan bo'lsin. Katta qizi ham sog' bo'lsin, umri bilan, rizqi bilan bergan bo'lsin hammasini. Ketidan yana yaxshi solih farzandlar bilan suyuntirsin. Ishlarini rivojini bersin kuyovimizni. Ikkala qudaning ittifoqi ketmasin. Shularga har doim bosh bo'linglar. Shu uyga yana endi egilib, bukilib kuyovlar kelsin qo'sha-qo'sha. Shularning to'ylarida shunaqa yaxshi dasturxonlarda o'tirishlar nasib qilaversin. Kelgan nevaramiz har doim ham fayzli, barakali bo'lib, shu uyda har doim ham yaxshi kunli bo'laversin. Yasmina qizimiz, Safiya qizimiz, mana yangi chaqalog'imiz umri bilan bergan bo'lsin. Katta qiz bo'lsin, adasi, oyisi, oyijonisi, buvijonisi niyat qilgan, orzu qilgan qiz bo'lib katta bo'lsin. Ketidan yana o'g'il farzandlar bersin. Shirin bilan Bekzod qo'sha qarisin. Birligimiz ketmasin. Hammanglar xush kelibsizlar. Avvalambor hammanglarga kelganinglarga rahmat, boringlarga shukur. Safiya qizimiz mana shu dunyoga kelibdi, hammamizni xursand qildi. Katta qiz bo'lsin, soliha qiz bo'lsin. Va shu opachasi Yasmina bilan shu holat o'ynab kulib yurishsin. Yaxshi o'qishga kirishsin katta qiz bo'lib. Buvijon, bobojonlarni umrlariga yo'ragan qizlar bo'lishsin. Ketidan yana o'g'illar bersin qo'sha-qo'sha. Nima niyat qilgan bo'lsanglar, hammamiz niyatlarimizga yetkazsin Allohim. Ular rohatini ko'rishsin. Mayli, yoshlar kattalar hurmat qilishsin. Nima niyat qilishgan niyatlariga yetishsin, topganlarni barakasini bersin, xayrli qilib bersin. Xayrlisi. O'zlaridan ko'payishsin. Mana ammalariga ham yaxshi joylardan ato qilsin. Bular poy qadamlari bilan Safiyaxonni. Amin, amin, Chillaxon. Xush kelibsizlar hammanglar. Rahmat kelganinglarga. Bugun bir ajoyib kun, bolam, sen tug'ilgan kun, bolajonim, meni shirin toyim. Seni Alloh asrasin, yomon ko'zdan saqlasin, bolajonim, meni erka toyim. Dadajoning baxtiga, oyijoning baxtiga, sog' bo'lgin, omon bo'lgin har doim. Bugun seni tug'ilgan kuning, yulduz kabi porlaydi ko'zing. Bugun seni tug'ilgan kuning, yulduz kabi porlaydi ko'zing. Hamma seni tabriklar, berib har xil sovg'alar, bolajonim, meni jajjiginam. Sho'x-shodon kulging bilan to'lgan bizni xonadon.